Ustaga horbang, horbang endi. Kelyapsiz. Charchamayapsizmi? Rahmat. Ishlar bilan charchamang. Ha, rahmat. Qanaqa so'z? Xudo quvvat bersin. Ah, yo'llarni olib boryapsiz. Qani? Ah, ish jarayonlari mana. Ulanyapti mana, hammasi joy-joyiga tushyapti mana. Qazachalarni tagulab qo'ydilar. Endi mana obratkalarga gal keldi, Xudo xolasa. Xudo quvvat bersin, usta, bosib yuring gazini. Ana hamyonlarimiz mana to'pli pollar hammasi qilingan mana bu yerga mana. To'pli pollar hammasi qilindi. Bitirib endi mana kollektorlarga gal keldim. Mana bu zal bo'ladi. Mana bunimizni koridor. Mana bu tak endi kichkina xona bu ham endi. Hozir bardakroq bo'ldi. Koridordan ana kelamiz. Mana bu yoqda kuxnya, xudo xohlasa. Kuxnyali ham bo'ldi. Kuxnyalardan keyin endi xudo xohlasa mana bu yerda kollektorlar bo'lsa, tepada mansardamiz bor. Mansardan boshlaymiz, xudo xohlasa.